Assalomu alaykum. 8-sinf adabiyot darsligidagi mavzularni sizlarga audio variantini havola etamiz. O'quvchi va abituriyentlar uchun. Mehnatimizni qadrlagan holda videolarimiz ko'pchilikka tarqalishi uchun obuna va layk bosishingizni so'rab qolamiz. Nahotki shu dushmanlik bo'lsa? Kimsan Mirkomilboy shuncha davlat, shuncha izzat-obro'ni nahotki o'z xalqiga dushmanlik niyatida to'plagan bo'lsa? Agar u o'z hamshaharlariga gayirlik qilsa, Ubaydulla Junfurushnikida yigilganlarga bir farangi boyning zavodini Anjanga ko'chirib keltirmoqchiman. Ashining maslahatiga boraman deb aytarmidi? Axir farangi, fransuz, o'sha paytlarda barcha boylar topganini xorijga sotish yevropalik bilan band, zavod qurish hech kimning yetti uxlab tushiga kirmagan, behisob daromad keltiradigan bunday niyatni hech bir boy oshkor etmas edi. Lekin Mirkomil bunday qilmadi. Aytdi. Bilsa bilsin, uddasidan chiqqanlar harakatga tushsin, dedi. Dedi-yu, o'ziga do'st emas, ganim orttirganini, u ganimlar o'zga yurtlardan kelib yurtni, diyorni bosib turgan orislar emas, o'zining o'zbeklari ekanini juda-juda kech bildi. Ko'pni ko'rgan Mirkomildek uddaburon inson ham omadi kulib boqqan odamni begonalar emas, avval bosh o'z yaqinlari ko'rolmasligini juda-juda kech angladi. Anglaguniga qadar hamyurtlari joniga ora kirish, ularni oris istibdodidan himoyalash yo'llarini izlab, sa'y-harakatlardan tolmadi. Kultepaga masjid, madrasa, musofirxona, kasalxona, hammom qurishni rejalashtirganida o'zining manfaatini ko'zlamadi. Aksincha, halovatidan ayrildi. Shahar hokimiyati viloyat hokimiyatiga, viloyat hokimiyati olka gubernatorligiga ruxsat so'rab noma yo'lladi. Yiginu muhokamaning adogi ko'rinmasa ko'rinmadiki ish joyidan siljimadi. Uyezd mahkamasidagi yiginga boyning o'zini taklif etishdi. Mirkomil Mirmominbayev o'zlarimi? Ko'zoynagining tepasidan mo'ralab savol qotdi hashamdor stol yuqorisida o'tirgan semiz yuzli, harbiycha engil boshli kishi. Bu bepisand gap boyga og'ir botdi. Harbiycha libosli kishi savolini davom ettirdi. Taks, bu строительство ga цель nima? Цели. Mirkomil haybatli, uncha-buncha inson zoti yaqinlasha olmaydigan bunday mahkamalarda shu qadar sayoz, bema'ni savollar berilishi mumkinligini tasavvuriga sigdira olmas edi. U hayratidan yoqa tutib turganida boshliq tatarbashara kishi tomonga shox tashlab so'radi. Цель ni nima aytamiz? Maqsad, muddao, javob qildi tatarbashara kishi. Aytmoqchiman. Maqsad, muddao nima qurishdan? Avtoritet, tatarbashara kishi. Obro deb ilova gildi. Boshliq takrorladi, abru kerakmi? Endi Mirkomil ko'zlariga ishonmadi. Tushuntiray desa, boshliqning stoli ustidagi semiz qog'oz taxlamida ko'zlagan barcha niyatu maqsadlari qayta-qayta bayon etilgan. Tushuntirmay desa, so'lqillagan lunjini osiltirib o'tirgan boshliq merovrogmi? Boy oyini oylagunicha o'zini atayin dovdirtabiat qilib ko'rsatayotgan boshliq qog'oz taxlamini varaqlay-varaqlay, chekkasiga ikki qat qalin chiziq tortilgan sahifasini Mirkomilga sinchkov bozraydi. Yuzi, lunji taranglashib qizardi va labini qimtib, shishirib tatarbashara kishiga nimadir deb pongilladi. Tatarbashara kishi bir qo'zgalib olgach, chala-chulpa o'zbekchaladi. Bu qurayotgan учреждения lar faqat sartlarga xizmat qilamish ekan, kasalxonada только sartlar лечить qilar emish, hammomga faqat yerlik aholi пользоваться etarmish. Bu qanday gap bo'lay? Mirkomilning tarvuzi qo'ltigidan tushdi. Musulmonlar kasalxonasining talablarini, musulmonu kofir bir hammomda yuvinishi oddiy insoniy odobga xilofligini tushuntirmoqchi edi. Birdan niyatidan qaytdi. U ko'nglida tugilgan toza niyati ne sababdan 5-6 yildan buyon cho'zilayotganini, harchand urinmasin, rahmatli otasining vasiyatini ro'yobga chiqara olmagani boisini to'satdan, favqulodda anglab yetdi. Endi oylab ko'rsa, harbiycha kiyingan boshliq ilonning yogini yalagan ekan. U tarvuzsimon yumaloq kallasini sarak-sarak qilib kulib tirjaydi va "Вот bunda", dedi stol javoniga imo qilib. Ko'p заведения lar kitirganlar. Так что шутка ketmaydi, bay. Давай, дружно, а то. Mirkomil orischani chalayarim gapirar, uncha-buncha tushunsa-da, o'zini bu tildan mutlaqo bexabardek tutar, shu hiylasi ayrim o'rinlarda ish berib qolar edi. O'sha safar uyezd mahkamasidan chiqib ketdi hamki, bir necha kunga dovur qulog'ining tagidan, tilining uchidan "дружно" degan so'z arimadi. Дружно, дружно dostona, ittifoq, birlik har kim uddasidan chiqqan yaxshiligini ayamasa, savobni ko'zlasa, shum niyat bo'lmasa. Shuda dostona yashash. Savob istasangda, savobing boshqalarga gunohdek botsa, u holda kim do'st, kim dushman? Сведения si ko'p emish. Ko'p сведения lar kitirganlar, dedi. Hay, istibdod maqsadida kelgan o'sha harbiy boshliq toifasidagi qorni, miyasi to'la garaz odamlardan ginasi yo'q, lekin unga kim сведения keltirgan? Mirkomilboy haqida ko'plab сведения larni kim unga yetkazishi mumkin? Iskandardan shubhasi yo'q, uning atrofida aylanishadigan boshqa gayridin bo'lmasa, u holda kim uni sotadi, kim? Turli davralarda vigiladigan barcha tanish basharalarni birma-bir ko'z ongidan o'tkazdi, boshi qattiq qotdi. Mirkomilboy ko'nglining bir chekkasida aylanishayotgan shubhani ilgadi-yu, ilgagani tiliga qochishidan qo'rqib, og'zini chalgitishga tutindi. Tutinsa-da, nahotki deb takrorlayverdi. Rotmistr Rozaliyon qalin muqova orasidan tepasiga "Chaquvlar" deb yozilgan varaqni olib, uni dahani ingichka polkovnikning stoliga qo'ydi. Xona sohibi varaqqa erinib ko'z yugurtirdi. Ishonchlimi? Xomuza tortib so'radi u. Har xabariga momay-momay olyapti, janobi oliylari. Polkovnik "Chaquvchi" degan yozuv to'g'risidagi ismni o'zicha shivirladi. Keldi, oqib bir zum oyga chomdi-da, barmog'ini nuqib turib so'radi. Manavining o'zi nazoratdami? Xuddi shunday, janobi. Polkovnik bas deganday kaftini qulogiga bosdi. Gapi bo'g'zida qolgan rotmistr tisarilib tashqariladi. Eshik yopilar yopilmas polkovnikka jon kirdi. U o'tirgan joyidan enkayib javondan qog'oz tiqilaverganidan semirgan papkani oldi, ochdi va oxirgi varaqlarga ko'z yugurtirdi. Shoshib, yutoqib undagi so'zlarni hijjalab, yangi keltirilgan varaqdagi yozuvlarga solishtirdi. Taks. Qori chakki emas. Komilboyni Toshkangacha qo'shni kupeda kuzatib borgan. Boy Toshkanda Olimjonboyev ismli купец bilan uchrashgan. Taks. Olimjonboyev haqida купец, katta savdogar boy mana Sodiq keltirgan. To'xtaboy Olimjonboyev. U bilan ham alohida shug'ullanamiz. Taks boyning sarf xarajati bankdagi Davlati Keldining nazoratida. Taks yaxshi. Polkovnik yangi keltirilgan varaqni qayta nazardan o'tkazayotib bosh chayqadi. Bundan xabarimiz bor, dedi shivirlab. Shu payt telefon jiringladi. Polkovnik zo'r bir mamnuniyat bilan telefon dastagini qulogiga bosayotib, qomatini rostladi. Polkovnik Soshalskiy eshitadi. U tinimsiz bosh irgab nimalarnidir tez-tez qog'ozga qayd qildi. Nihoyat ko'rsatmalar tugadi, shekilli, to'satdan ovozini ko'tarib, "Bor, janobi oliylari," dedi topishmoq javobini topgan boladay qariyb hayqirib, so'ng orom kursining qirgoviga ketini ilintirib o'tirdi-da, yangi ma'lumotni choqib-choqib hijjaladi. Anjanning 3-qismida yashovchi Madrayim hojinikida yig'in bo'ldi. Mirkomilboy raislik qildi. Mazmuni sart o'g'lonlarni soldatlikka jo'natmaslik maslahati. Da'vat haha, yozma da'vat tayyorlangan. Polkovnik jim bo'ldi. Birozdan so'ng yana gapirdi. Haha, ertasiga mana bor, saharlab Mirmominboyev poyezdga minib Skabelevga jo'nagan. Farg'ona gubernatorini qo'lga olishga uringan. Nima dedingiz? Ma'lumot keltiruvchilarmi? Ha-ha-ha. Janobi oliylari, bu sartlargachi, 4 tanga bersangiz, Mirkomil degan boy ekan-u, o'zining otasini sotadi. X-x-x. O'zimizning xufiyalarga ish qoldirmaydi bular. Rozalionning bir ozi, ha, balo u, bir oziga 20tasi tinimsiz ma'lumot yetkazib turadi. Ha-ha, hammasi bir-birining ketidan qo'yilgan. Xotirjam bo'ling, janobi oliylari. Mirkomil tongi girashirada yuk vokzali yaqinidagi tepalik yonbagridan xandaq qaziyotib Madrayim hojinikidagi yiginni, uning ertasiga Skabelevga borganini ham esladi. Harbiy hokimning eshigida uzoq sargayib o'tirdi. Alhol, uni hokimning muovini qabul qildi. Anjandan qancha mardikor olasiz? So'radi u gapni cho'zmay. Nima edi? Osmoqchiladi muovin. Barining haqini to'laymiz. Bizning yigitlar Rossiya o'rmonlarida jon saqlab yasholmaydi. Sovuq. Muovinning rangi gezardi. O! Davlatingiz shunchalik ziyodami? Deb yubordi entikib. Borini beraman. To'laymiz, lekin bironta farzandimizni jo'natmaymiz. Mirkomil zimdan ish bitiradigan quv tabiatli odam bo'lganida harbiy hokimga kelib, bor niyatini tokib socharmidi? Shunday odam bo'lgani uchun ham Sodiq, Qori, Keldi ismli yurtdoshlari, dindoshlari ketida ilashib yurishi, bosgan qadami, aytgan so'zini oqizmay, tomizmay, peshma-pesh yetkazib turishi mumkinligini sira-sira tasavvuriga sigdirolmas. Bu shubhasini hatto hozir hazm qilolmayotgan edi. Lekin, mana, oylaydigan payti keldi. Hayot shunday ekanda, vojab. Hatto eng ezgu, savobli orzu-niyatingga yetishmoq uchun ham hiylakorroq, makkorroq bo'lishga majbur ekansan. Aks holda, tubanlik va makkorlik pardasi bilan himoyalanmagan eng toza va halol niyatlaringga hayotning o'zi muttasil tupurib, ularni oyoq ostida toptab, tuproqqa qorishtirib otar ekan. Ehtimol, Mirkomil shu achchiq haqiqatga rioya qilganida surgunma-surgun, qamoqma-qamoq sarson-sargardon bo'lmas edimi? Atrofida laycha itdek girgir aylanib, doq, popisa qilayotgan askarchaning izmiga bo'ysunib shu saharmardonda loy aralash tuproq kovlamayotgan bo'larmidi? Eh, falak! Loqal Istanbulda Anvar Poshoning maslahatiga quloq solganida. Turkistondan umidni qoporing, Mirkomil Sayim, bizim yurtda qolabilursingiz, degan edi Anvar Posho. Men bu yerda qolsam, bolalarchi, oilamning ahvoli ne kechadi? Deb e'tiroz bildirdi Mirkomil. Jujuqlardin, nasllardinda qayg'urmang, Sayim. Jujuq turkchada farzand, bola degani. Inshaalloh ularni bu yerda getirajakmiz. Ota yurdimiz. Hurriyat edana qadar bizim Istanbulda yashaya biluringiz. Mirkomil go'yo Anvar Poshoning taklifiga rozilik bergandek bo'ldi-yu, ichida nimadir uzilib ketdi, qoloyogidan mador qochdi. Jujuqlarni, nasllarni ko'chirib kelarmiz, Posho hazratlari, dedi Mirkomil qahratonda qolgan odamday sovuq qotib. Lekin vatanni qanday olib kelamiz? Vatanni ko'chirib bo'lmaydi-ku. Endi oylasa, o'shanda Mirkomil ichidan yomon zil ketgan ekan, ko'ksining allaqayerda, chirt etib uzilgan narsa endi butun vujudiga tarqagandek bemador, bemajol oy-xayolga garq, qoli o'ngsiz, shuursiz tuproq qazir edi, xolos. Toylarda garchli bachkana etik kiyib xotinchalish raqsga tushadigan bachchalardek girdikapa, lak bo'layotgan askarcha mahbus qaziyotgan chuqurcha odamning beliga kelish, kelmasligini chamaladida, dam chuqurga, dam chor atrofga alang-jalanglab olgach, bo'ldi, yetadi, dedi.